Ushbu video нежный, но при этом необычный makiyajni yoqtiradigan qizlar uchun qoshimizni taraymiz va kal tomonlarini korичневый teng bilan bo'yaymiz. Konsilerni olamiz va agarda siz strelka chiza olmasangiz, bemalol skoch bilan foydalaning. Kirpichniy teng olib, дальше растушевать qilaman. Mana bu yerda e'tiborli bo'lamiz. Konsilerni ishlatdim. Konsilerdan keyin ko'zimni ochganimdan keyin bizga liniya paydo bo'ldi. O'sha liniya bilan плоский кисть bilan плавный переход qilamiz. Дальше, чтобы отпечаток bo'lmasligi uchun oq teng bilan припечатать qildim va skochimizni tepasidan просто olib korичневый teng qilamiz и просто нереально шикарный strelka chiqdi do'stlar. Professional vizajist qilganday. Baza ishlataman. Bazadan keyin Estee Lauder va Charlotte Tilbury'ni aralashtirdim tonalkasini. Tarte konsiler это One Love. Tarte konsilerni ishlatdik va jidkiy rumyana ishlatamiz sizlar bilan. Bu safar kistim yonimda yo'q edi, bilmadim yitirganmanmi nima. Sponj bilan растушевать qildim. Обязательно рассыпчатая pudra va Dior highlighter. Просто bilasizlar, men sevaman bu highlighterni. Yuzimiz avtomatik sveji bo'ldi. Нежный qalam olasizlar-yu, грубый qalam olmaymiz, темный qalam olmaymiz, chunki темный pomadalar yoshimizni qari qilib ko'rsatadi. Shikni korичневый pomadasi va shikni bleskini ishlatdim. Qizlarjolar bemalol ushbu makiyajni uyda o'zlaringiz повторить qilsalaringizlar ham chotki chiqadi. Men sizlarga va'da beraman bu narsaga.